Samarqand Davlat Tibbiyot Universiteti Farmasevtika ishini tashkil qilish kafedrasi. 5-chi mavzu. Kapsulalar va ularni ishlab chiqarish texnologiyasi. Kapsulalar qattiq va yumshoq kapsulalar texnologiyasi. Reja tibbiyot kapsulalari va ularni tayyor dori vositalari orasida tutgan o'rni. Tibbiyot kapsulalarining ta'rifi, tavsifi va tasnifi. Tibbiyot kapsulalarini ishlab chiqarish texnologiyasi. Yumshoq jelatin kapsulalari va ularni tayyorlash usullari. Tomchilash usuli, preslash usuli, botirib olish usuli. Qattiq jelatin kapsulalari. Qattiq jelatin kapsulalarining kombinatsiyalari. Qattiq jelatin kapsulalarini dori moddalari bilan to'ldirish. Tibbiyot kapsulalarining sifatini baholash. Kapsulalar aniq dozalarga bo'lingan dori turi hisoblanadi. Ular suyuq, kunsimon, bo'tqa va donador shakldagi dorilar bilan to'ldirilgan jelatina qobig'idan iborat. Kapsulalar ichishga hamda yo'g'on ichakka va vaginal usulda ishlatishga mo'ljallangan bo'ladi. Kapsulalar ikki xil: qopqoqchali qattiq va butun qobig'li yumshoq bo'ladi. Qattiq jelatina kapsulalarining shakli silindrsimon, uchi yarim shar simon dumaloq bo'lib, ikki qismdan iborat. Tanasi va qopqoqchasi ikkala qismi tirqish qoldirmasdan bir-biriga oson kirishi kerak. Qattiq jelatina kapsulalarida qulf vazifasini bajaruvchi burama shaklida chuqurchasi bo'lishi mumkin. Qattiq kapsulalar sig'imiga qarab 8 o'lchovda tayyorlanadi. Ya'ni 3.0, ya'ni 1.137 ml, 2.0, 0.195 ml, 0, 0.68 ml, 1, 0.10 ml, 2, 0.137 ml, 3, 0.3 ml, 4, 0.21 ml va 5, 0.13 ml o'lchovlarda tayyorlanadi. Kapsulalarni birinchi bo'lib o'zi fanga Fransuz olimi, ya'ni Fransuz dorishunoslari Moltis va Dublan degan olimlar 1833 yilda taklif qilishgan. Hozirgi kunga qadar Amerika Qo'shma Shtatlari farmakopeyasiga kiritilgan 40 dan ortiq, Angliya farmakopeyasiga kirgan 30 dan ortiq va xalqaro farmakopeyaga kirgan 10 dan ortiq maqolalar bu dori shaklining tutgan mavqei qanchalik yuqori ekanligini isboti bo'la oladi. Jelatina kapsulalari. Jelatina kapsulalari 3 xil usulda tayyorlanishi mumkin. Birinchisi, qolipni jelatina eritmasiga botirib olish. Ikkinchisi, tomchilash. Uchinchisi, taxtakashlash usullarida tayyorlanadi. Mana quyidagi rasmda A va B rasmda jelatina kapsulalari rasm berilgan. A rasmda jelatina kapsula, B rasmda esa qattiq kapsula rasmi ko'rsatilgan. Kapsula lotincha so'zidan olingan bo'lib, kapsula so'zidan olingan bo'lib, pultiyar, qobiq, quti degan ma'noni bildiradi. Sanoat miqyosida ishlab chiqariladigan kapsulalar dozalariga bo'lingan. Qobiq bilan himoyalangan dori moddasidan tashkil topgan dori shakli bo'lib, asosan ichish uchun rektal yoki vaginal usullarda qo'llashga mo'ljallangan. Birinchi bor kapsulalar haqidagi ma'lumotlar eramizdan avvalgi 1500-yillarda yillarda Ebers papiruslarida qayd etilgan. Keyinchalik 1730 yilda venetsiyalik farmatsevt De Pauli doza terpenni noxush hidi va mazasini kapsulalash orqali yo'q qilgan. Oradan 100 yil o'tib, 1833 yilda Parijda farmatsevt Varnavi Moti va August Dublan tomonidan jelatin massasiga simob solingan charm qopchani botirib olish usulida kapsulalarni olishga muvaffaq bo'lishgan. 1874 yilda Detroylik Hubel botirib olish usuli bo'yicha kapsulalar olinadigan apparatini kashf qiladi va birinchi marta katta miqdordagi kapsulalarni ishlab chiqishga muvaffaq bo'ladi.
Shuningdek, u kapsulalarning hajmi bo'yicha raqamlash tizimini taklif qiladi. Avvaliga dorixonalarda, keyin esa farmatsevtik korxonalarda kapsulalangan dori shakllari nomi bilan ishlab chiqarila boshlanadi. Bu jihatdan antibiotiklardan tayyor dori vositalari ishlab chiqarishda kapsulalar qulay hisoblanadi. Shuningdek, jelatina kapsulalari yordamida bo'yovchi va changlanuvchi moddalardan ham tayyor dori vositasini ishlab chiqarish imkoniyati yuqori. Bugungi kunda kapsulalar tayyor dori vositalari orasida alohida o'rinni tutadi. Qaysiki, ular farmatsevtik ishlab chiqarishda tabletkalar va ampulalardan so'ng 3-chi o'rinni egallaydi. O'zbekiston Respublikasi 12-chi davlat reyestridan jami 5115 ta nomdagi tayyor dori vositalari ro'yxatdan o'tgan bo'lib, ularning 418 tasi, ya'ni foizda 8.1 foizi kapsula dori shakliga to'g'ri kelar ekan. Agar ro'yxatdan o'tgan kapsula dori shakllarini farmatsevtik ishlab chiqaruvchilar bo'yicha tahlil qiladigan bo'lsak, 33 tasi mahalliy, ya'ni foizda 8% mahalliy, 114 tasi MDH davlatlari tomonidan 27% va 271 tasi xorijiy davlatlar tomonidan 65% farmatsevtik korxonalar tomonidan ishlab chiqarilgan kapsula dori shakllariga to'g'ri keladi. Agar bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida ro'yxatdan o'tgan umumiy kapsula dori shakllarini farmakoterapevtik guruhlari bo'yicha tahlil qiladigan bo'lsak, antibiotiklar, vitaminlar va me'da-ichak yarasiga qarshi ishlatiladigan dori moddalaridan tayyorlangan kapsulalar yetakchi o'rinni egallaydi. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida tayyor dori vositalarini ishlab chiqaruvchi farmatsevtik korxonalar 83 tani tashkil qilib, ular ishlab chiqaradigan tayyor vositalar dori vositalarining nomenklaturasi 741 taga yetgan. Tayyor dori vositalari ishlab chiqaradigan korxonalarning faqatgina 6 tasi kapsula dori shaklini ishlab chiqarishga ixtisoslashgan bo'lib, ularda 33 nomdagi kapsulalar bugungi kunda ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Yumshoq kapsula. Yumshoq kapsulalar lotinchada kapsula molis deb ataladi. Bu shakli jihatdan sferik, tuxumsimon, cho'zinchoq yoki silindrsimon tuzilishli bo'lib, yo'lli yoki yo'lsiz bo'lishi mumkin. Yumshoq kapsulalar har xil o'lchamda bo'ladi, ya'ni 1.5 ml bo'lgan hajmda bo'lishi mumkin. Yumshoq kapsula qobiqlari tarkibidagi plastifikatorlar miqdoriga qarab qattiq yoki elastik bo'lishi mumkin. Bu kapsulalarning tarkibidagi glitserin miqdori 20-25% ni tashkil qiladi. Hajmi 0.1-0.2 ml bo'lgan, asosan moyli eritmalar bilan to'ldirilgan kapsulalar durlar, ya'ni lotin tilida perlay gelatinas deb ataladi. Yumshoq kapsula deyilishiga sabab yordamchi moddalar yumshoq elastik qobiq massasini tayyorlash jarayonida qo'shiladi. So'ngra navbatdagi texnologik jarayonlardan o'tadi. Natijada qobiqning dastlabki elastiklik xossasi qisman yoki butunlay yo'qoladi. Bunday kapsulalar butun, elastik yoki qattiq bo'lishi mumkin. Ba'zan yumshoq kapsulalarning qobig'ining tarkibiga ta'sir etuvchi modda kiritiladi. Qattiq kapsulalar. Qattiq kapsulalar lotin tilida capsula duri operculata deb ataladi. Ya'ni shakl jihatdan bular silindr shaklli, ikki tomon yarim sferik tuzilishli bo'lib, ikki qismdan iborat. Korpus va qopqoqdan iborat. Har ikki qism bir-biriga bo'shliq hosil qilmasdan oson kiyilishi lozim. Qattiq kapsulalar maxsus korpus va qopqoqni bir-biriga mustahkam kiyilishini ta'minlovchi ushlagichlardan iborat bo'lishi mumkin. Kapsulalarning qattiqligi, ularning tarkibida glitserinni umuman bo'lmasligi yoki uning miqdori 0.3% dan oshmasligi bilan belgilanadi.
Qattiq kapsulalarga asosan sochiluvchan xossaga ega bo'lgan kunlar va granulalar solinadi. Qattiq kapsulalar hajmiga ko'ra 8 ta raqam ostida ishlab chiqariladi. Kapsuladagi massaning hajmi, uning zichligi va g'ovakligiga bog'liq. Eng katta hajmli kapsula 3.0 raqamli, eng kichigi esa 5 raqamli. Qattiq kapsulalar barcha shakl beruvchi texnologik jarayonlardan o'tgandan so'ng dori moddasi bilan to'ldiriladi va ular mos keluvchi taranglik va qattiqlik ko'rsatkichlariga ega bo'ladi. Qattiq kapsulalar ikkita seksiyadan iborat tuzilishli bo'lib, ular oldindan tayyorlab qo'yiladi va zarurat bo'lganda dori moddalar bilan to'ldiriladi. Mana quyidagi rasmda kapsula rasmi ko'rsatilgan. Bo'yni cho'zinchoq kapsulalar tubatinalar deb ataladi va ular asosan bolalar amaliyotda ko'p ishlatiladi. Tubatinalar bu maxsus bolalar amaliyotda ishlatiladigan dori shakli bo'lib, bo'yni cho'zinchoq, yumshoq kapsulalardir. Tabletka yuta olmaydigan yosh bolalar tubatinaning bo'ynini tishlab teshishadi va ichidagi dori moddasini so'rib oladi. Kapsulalar bular qattiq kapsulalar turiga kirib, uning tarkibidagi dori moddasi turli xil vaqtlarda erishini ta'minlovchi moylar, moyli qopiqlar bilan qoplangan mikrokapsulalar yoki mikrodrajjilar aralashmasidan iborat. Medulalar qattiq jelatina kapsulalar bo'lib, tarkibida plyonka bilan qoplangan mikrokapsulalardan iborat. Spansula va medulalarning tarkibiga 3, 4 va hatto 5 ta turdagi har xil qobiq bilan qoplangan mikrokapsulalarni joylashtirish mumkin. Bu yadroning erish vaqtini uzaytirishi bilan dori moddasining ta'sirini uzaytiradi. Keyingi paytlarda chaynash uchun mo'ljallangan yumshoq elastik kapsulalarni ishlab chiqarish ham yo'lga qo'yilmoqda. Rektal kapsulalar to'g'ri ichak shilliq qavatida yuqori surilish darajasiga ega bo'lib, dori moddasini boshqa ta'sirlarga uchramasdan yuqori biosamaradorlikka erishilishiga olib keladi. Bu kapsulalar ichak shilliq qavatiga hech qanday zararli ta'sir ko'rsatmaydi. Jelatin kapsulalarining sifati, uning tarkibidagi plyonka hosil qiluvchilarining tabiati va miqdoriga qarab belgilanadi. Bugungi kunda ularning 50 dan ortiq turlari sanoat miqyosida kapsula ishlab chiqarishda ishlatilmoqda. Masalan, jelatin, zein, moylar, parafin, etil selluloza, metil selluloza, polietilen, nilon, polivinil xlorid va boshqalardir. Kapsulalarni olish uchun xomashyo sifatida asosan jelatin ishlatiladi. Saqlanishi belgilangan saqlanish muddatini ta'minlaydigan qadoqlarda yoki zarur bo'lsa sovuq joyda saqlanadi. Jelatinning olinishi. Jelatinaning olinishi. Jelatinli kapsula olishda, qo'llanilishining asosiy sababi uning suvli eritmasi, sovishi natijasida qattiq gelga, ya'ni lotincha glari qotish degan ma'noni bildiradi. Qattiq gelga aylanish qobiliyatiga ega ekanligidadir. U kollagen saqlovchi turli xil xomashyolardan, ayniqsa yirik shoxli qoramolning suyak va to'g'ay chayirlari va cho'chqaning terisidan ikki xil usul, ya'ni kislotali va ishqorli usullarni qo'llash orqali olinadi. Ular bir-biridan izoelektrik nuqtalar, ya'ni pH 7 dan 9 oralig'ida va pH 4.75 orasida bo'lgan o'sha nuqtalar bilan farqlanib, kislotali usulda olingan mahsulot jelatin A va ishqorli usulda olingan mahsulot jelatin B nomi bilan ma'lum. Jelatin A samaradorligi yuqori bo'lsa-da, yuqori qattiqlikka va qovushqoqlikka ega bo'lgan eritma hosil qiladi. Ishlab chiqarish va amaliyotida ko'proq jelatin B ishlatiladi. Xomashyo turiga va olinish usullariga ko'ra jelatinning fizik kimyoviy xossalari o'zgaradi. Tashqi ko'rinishi bilan u rangsiz yoki sarg'ish tovlanuvchan, hidsiz,
Mazasız, egiluvchan, mayda plastinkalar holida bo'ladi. Jelatin kollagenni gidroliz mahsulotining bir qismi bo'lib, uning oqsil molekulasining asosida 19 ta aminokislotadan iborat polipeptid zanjir bo'lib, uning tipik vakillari glitsin, prolin, oksiprolin, arginin, lizin, glutamin kislota va boshqalardir. U o'zidan bir butun moddani tashkil qilmasdan 25 tagacha qo'shqoqligi va ikkita modifikatsiya B zol shaklida va gel shakllari bilan farqlanuvchi fraksiyalar sistemasidan iboratdir. Jelatina kapsulasini rasmi ko'rsatilgan quyidagi rasmda. Jelatin makromolekulasi oddiy sharoitda tayoqchasimon, vintli spiral shaklli bo'lib, uning viltkalari vodorod bog'lari bilan bog'langan. Haroratni oshishi bilan vodorod bog'lari uzilib, tartibsiz tubcha hosil qiladi. Natijada oqsil cho'kmaga tushadi. Harorat, nam, muhit, ya'ni pH qiymati, erituvchi, eritmaning ion kuchlari o'zgarishiga bezol shakli va gel shakliga, vegel shakli esa bezol shakliga o'tib turadi. Bu jarayon qaytar jarayondir. 20-250 gradus harorat atrofida hosil bo'ladigan molekulaning spiral shakli eritma strukturasining qovushqoqligi va uning ivish xossasini ta'minlaydi. Eritma haroratini 35-400 gradusgacha ko'tarilishi uning Newton suyuqligi xususiyatini paydo qiladi. Jelatin tibbiyot sanoatida ishlatish uchun xomashyo asosiy ko'rsatkichlari keltirilgan davlat standartlari, ya'ni 11293-89 qarori bilan tasdiqlangan. Hurmatli talabalar, bugungi ma'ruzamiz quyidagilardan iborat edi. E'tiboringiz uchun